Ozodlikda matbuot sharhi. Hokim Ortiqxo'jayevning nomini sotgan xodim ishdan bo'shatildi. Oliy sud raisi ilk bor sudyalarga bo'layotgan tazyiqlar haqida gapirdi. Pensiya yoshi qay tartibda oshirilishi ochiqlandi. Xonanda Otabek Madrahimov ko'p yillik ta'qibdan keyin Amerikaga ketib qolgani ma'lum bo'ldi. Joriy hafta o'zbek matbuoti shu kabi voqealar haqida xabar berdi. Mikrofon oldida men Sadriddin Ashur. O'zbekiston Respublikasi Oliy sud raisi Kozimjon Komilov sudyalarga tazyiq va ta'sir ko'rsatishga urinayotgan kuchlar mavjudligi haqida gapirdi deb yozadi O'zA. Bu Oliy sud rahbariyatining tizim vakillariga bosimlar bo'layotganini ilk bor tan olishidir. Ammo Komilov sudyalarga ta'sir va tazyiq o'tkazishga harakat qilayotgan kuchlar aynan kimlar ekanini ochiqlamagan. Oliy sud raisi sudyalar mustaqilligi masalasiga ham to'xtalgan. Bugun sudyalarimiz dastlabki tergov organlari taqdim etgan ayblovlarning barchasini ma'qullayotgani yo'q. 2009-yilda 859 nafar fuqaro sud hukmi bilan oqlandi, 3000 dan ziyod nafar shaxs sud zalidan ozod qilindi. 2623 fuqaroga asossiz qo'yilgan moddalar ayblovdan chiqarildi va o'zgartirildi. Bir necha yil oldin sudlar bu shaxslarga ayblov hukmi o'qib kelganini inobatga olsak, o'zgarishlar mohiyatini tasavvur qilish mumkin degan u. Toshkent telekanalining poytaxt yo'llarida ko'rsatuvi jurnalistiga qo'pol munosabatda bo'lgan, shuningdek yolg'on ma'lumot bergan Crafers korxonasi xodimi Abror Sharipov ishdan bo'shatildi deb yozadi Gazeta.uz. Ma'lum qilinishicha, ko'rsatuvning 2019-yil dekabr oyida tasvirga olingan sonida Crafers reklamasi yopishtirilgan Malibu avtomobili haydovchisi Toshkentning Qoratosh va Samarqand darvoza ko'chalari kesishmasidagi mashinalar harakatiga xalal berib, ulovini yo'l yoqasida to'xtatgan. Telekameraga tushib qolganini sezgan xodim, bu reklama archaga yaqinroq turish kerak. Shahar hokimi Jahongir aka Ortiqxo'jayev buyrug'i bilan kelganman deya jurnalistga o'shqirgan. Birozdan so'ng esa u mashinasiga o'tirib, voqea joyini tark etgan. Qayd etilishicha, Crafers shirkati hokim topshirig'ini pisanda qilgan xodimini ishdan bo'shatish bilan birga yuzaga kelgan holat uchun aholidan uzr so'ragan. Crafers qandolat kompaniyasi Toshkent shahri hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevga tegishli 10 ga yaqin shirkatdan biri ekani aytiladi. O'zbekistonning Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilishi Rossiyadagi ko'p sonli o'zbek migrantlari faoliyatiga kuchli salbiy ta'sir ko'rsatadi, deydi Rossiyadagi o'zbekistonlik migrantlarga huquqiy yordam berish bilan shug'ullanib kelayotgan huquqshunos Valentina Chupik. Bu haqda Kun.uz xabar bergan. Masalan, Qirg'iziston Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lib kirgach, Rossiyada ushbu mamlakat fuqarolarini hibsga olish holati ko'paygan. Huquqshunos shuningdek Rossiyadagi millatchilikdan xavotir bildirgan. O'zbekistonda meni ko'zim ko'k bo'lgani sababli to'xtatishlarini umuman tasavvur qila olmayman. Lekin bu yerda Rossiyada ko'zing ko'k bo'lmagani uchun seni to'xtatishadi. Rossiya bilan taqqoslaganda O'zbekiston qonunga amal qiladigan davlat. Rossiya millatchiroq davlat hisoblanadi, degan u. So'nggi vaqtlarda jamoatchilik muhokamalari markazida turgan Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kirish masalasida prezident Shavkat Mirziyoyev ham munosabat bildirdi. Davlat rahbariga ko'ra, bu o'rinda gap a'zolik haqida emas, balki kuzatuvchi maqomida hamkorlik qilish haqida ketmoqda. O'zbekistonda pensiya yoshini oshirishdan boshqa iloj yo'q, deb yozadi Daryo.uz. Bu haqda hukumatdagi manba ma'lum qilgan. Qayd etilishicha, erkaklarga 62, ayollarga 58 yoshni pensiyaga chiqish davri etib belgilash ko'zda tutilmoqda. Ammo o'zgarish barchaga birdan tatbiq etilmaydi. U bosqichma-bosqich aholining ijtimoiy himoyasini o'ylab, tadrijiy amalga oshiriladi. O'z davrida xonanda sifatida shuhrat qozongan, ammo qora ro'yxat sabab katta sahnani tark etishga majbur bo'lgan Otabek Madrahimov ko'p yillik tanaffusdan keyin ilk bor matbuotga intervyu berdi, deb yozadi Darakchi. Xonanda o'zining yulduzli damlari bilan birga ijodiga qo'yilgan taqiq haqida ham gapirgan. Uning aytishicha, zapret sabab bir necha marta konsertlari bekor qilingan, sahna va teleekrandan chetlashtirilgan. Oz emas 15 yil davom etgan taqiq sabab u oilasi bilan AQShga ketishga majbur bo'lgan. Bu yerga kelganimga 6 yil bo'ldi. Butunlay begona bo'lgan joyga kelib, hammasini boshidan boshlash, oyoqqa turish oson bo'lgani yo'q, degan Madrahimov. Xonandaga ko'ra, u qo'shiq aytishni to'xtatgani yo'q, hamon o'sha qozonda qaynamoqda.